Assalomu alaykum, birodarlar. Gentra avtomobil qildik полировка aksiyaga qo'yishlar mumkin. Xotirasi идеально qilib, o'sha скидка da 500 mingga qilib berdik. Ko'rishlar mumkin, 500 ming полировка effektini oynak darajada chiqardi. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, aloqa kelaverasizlar. Xudo xohlasa, inshaalloh aksiyamizni yana akamizlarni eplariga muvofiq bir oy yana cho'zib qo'ydik. Yana bir oy полировка aksiyada shu 500 mingdan kelaverasizlar. Xudo xohlasa, inshaalloh ana shunday qilib go'zal holatda bitkazib beraveramiz. Ko'rishlar mumkin. O'rta daraja идеально tiniq bo'lib chiqdi. Tomiga ham o'zlaring bitta boqaverasizlar. Tomi ham oynaga chiqdi tomi. Лайк, подписка bosib, bu videomizni avtomobil birodarlarga tashlab qo'yamiz. Xudo xohlasa, inshaalloh xuddi shunday qilib oyna qilib идеально chiqarib beraveramiz. Yonboshdan ko'rinishi mana o'zlaring boqaverasizlar. Oynak bo'ldi. Pastlari ham, tepalari ham o'rta darajada o'zgacha mehr berilgan. Bu videomizda avtomobil birodarlarga tashlab qo'yib, лайк, подписка ni bosasa, Xudo xohlasa, inshaalloh bundan keyin ham yaxshi videolar qo'yib boraveramiz. Aksiyaga kelaverasizlar, Xudo xohlasa. Assalomu alaykum, birodarlar. Gentra avtomobil qildik полировка aksiyaga qo'yishlar mumkin. Xotirasi идеально qilib, o'sha скидка da 500 mingga qilib berdik. Ko'rishlar mumkin, 500 ming полировка effektini oynak darajada chiqardi. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, aloqa kelaverasizlar. Xudo xohlasa, inshaalloh aksiyamizni yana akamizlarni eplariga muvofiq bir oy yana cho'zib qo'ydik. Yana bir oy полировка aksiyada shu 500 mingdan kelaverasizlar. Xudo xohlasa, inshaalloh ana shunday qilib go'zal holatda bitkazib beraveramiz. Ko'rishlar mumkin. O'rta daraja идеально tiniq bo'lib chiqdi. Tomiga ham o'zlaring bitta boqaverasizlar. Tomi ham oynaga chiqdi tomi. Лайк, подписка bosib, bu videomizni avtomobil birodarlarga tashlab qo'yamiz. Xudo xohlasa, inshaalloh xuddi shunday qilib oyna qilib идеально chiqarib beraveramiz. Yonboshdan ko'rinishi mana o'zlaring boqaverasizlar. Oynak bo'ldi. Pastlari ham, tepalari ham o'rta darajada o'zgacha mehr berilgan. Bu videomizda avtomobil birodarlarga tashlab qo'yib, лайк, подписка ni bosasa, Xudo xohlasa, inshaalloh bundan keyin ham yaxshi videolar qo'yib boraveramiz. Aksiyaga kelaverasizlar, Xudo xohlasa.